sizlarga topib qo'ydim. Hurmatli obunachilar. Xo'sh, mana Andijon shahri avtomashinalari hurmatli obunachilar. $3000, $3000, $3000dan ber. Akalar mana voy, $4000 puli borga xudo xolasa qolgan bank asosida bankdan pul olib qo'ygan. Ha, xudo xolasa. Xudolasa agar pul ozlar bo'lsa, telefon qilinaveradi. Akamiz behijobiga 3-4 oyga ajdan hisobda kutib beraman deyilyapti. Sizmaki? Agar $3000 puli borga, xudolasa avtomashina variant asosida berilar ekan, bank kelishaveramizmi aka bunga? Agar bank kelishimiz mumkin aka. Premierda qancha puli borga qolgani bank ko'p chiqadi aka buni. $4000 bo'lsa chiqadi. $4000 kami bor deyilyapti. Variant bank naqd puliga. Akalar naqd pulga savdo qilamiz ekan. Variant banki yo'q. $5800 kam. Hozirgi ma'lumotlar ushbu avtomashinamizga olindi. Mana ko'rinishlari, holatlari. Petnosi oldi kapotda mana mashina. Hurmatli obunachilar, Toshkent motor. Xo'sh, paysi nechi bunda? 1. 1-chi paysi aka. 3-chi paysi Toshkent motor aka. Toshkent motor hurmatli obunachilar. Aka obyezlari, konditsioner hamma yo'qlari bor. Zo'r bozor kanalining qadrli obunachilariga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib, 6 oy, 1 yil kutib zerikdinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan mikroavtobuslarni olib ketsangiz bo'ladi. Jack M3 hamda M4. M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsangiz bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qoldiraman hurmatli vatandoshlar. Mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferli motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar. Zo'r bozor kanalidan oldin desanglar, chotki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Assalomu alaykum va rahmatulloh barakatuh, hurmatli obunachilar. Xo'sh, aziz kuzatuvchilarimiz, akaxonlar, bugun xudo xolasa Andijondamiz, Andijon avtomashina bozoridan, bozordamiz, hurmatli obunachilar. Sizlarga qatordan videolarimizni olyapmiz. Akalar, kanalda kim yangi bo'lsa, like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentariyaga yaxshi gap so'zlar yozib qo'yasizlar akalar. Ismim Muhammad Ali, hurmatli obunachilar, Zo'r bozor 2 kanalining ofitsialni adminiman, hurmatli obunachilar. Qaysi viloyatda moshina bozor bo'lsa akalar, moshina bozorlarga borib, polniy ma'lumotlarni olib akaxonlar obzorlarni qilib namoyish etaman e'tiboringizga. Xo'sh, hurmatli obunachilar, Spark'lar qatoridan boshlab yubordik. Yili eski, yili yangi. Arzonlardan o'rta narxlardagi akalar variant bank hammasini osiyomkalar qilib egalaridan so'raymiz akalar. Like bosib qo'yinglar, telefon nomer qo'yishsa ham, qo'yishmasa ham, yili bilan narxni bilib ketaveramiz. Videoda o'chirmagan holatda. Akalar boshlab yubordik. Sizlardan masak aka mashina, assalomu alaykum. Aka qo'shib qo'yamizmi? Qo'yib qo'ying. Yili nechaga mashinamiz? 2012. Oho, akalar defektlar qo'yib qo'ygan bunaqa chiroq qilib. 2012 yil, ha? 2012, kelasiga? 20% bor aka. Aka 20% kraskasi bor ekan. 3-chi paysi aka. 261 ming yurgan. Akalar 261 ming probegimiz bor ekan. Osh linonim yo'q, poligi bor ekan akalar. Sizning ham chexollari bor ekan, ha? Akalar chexollar taqib, mana chiroyli qilib tayyorlab qo'yishibdi. Orqa tomonga ham polik tashlab qo'yishgan aka. Mana hozirlari. Aka gazmi, nimadir sonovka qilinganmi? Akalar benzinga yurgan avtomashina ekan, tonirovkasi bor ekan. Oldini bitta ochib qo'yasizlarmi? Oldini bitta ochib qo'yishingiz ko'rsatib beramiz. Mana hurmatli obunachilar. Ko'rinishlari mana tushunarli. Qaniychi? Kapotosi Toshkent motor akalar, ABS tormoz, konditsioner, hamma shart-sharoitlari bor, gaz akkumulyatorlari yaxshi. Tushunarli. Aka holatlari yaxshi motorlar bilan olsa, akalar mana motor xadovoy holatlari yaxshi holatda. Aytib o'tdim, konditsioner, ABS tormozlari bor, balon holatlari akalar mana optik balonlarni qo'yib qo'yishdi. Razmerlari 14 razmerda. Shumkani so'radimmi? Shunga yo'q aka. Shumkasi yo'q. Orqasi zapaska balon. Akalar zapaska balon. Hammasi kluch. Mashinada nima bo'lsa hammasi bor aka. Mana akalar kluchlari, zapaska balonlari, pavodlari yaxshi. Tushunarli. Mashina qayerda aka o'zi? Mashina Toshkent o'zimizning. Akalar avtomashina Toshkent shahriniki, o'zlarining nomlarida bo'la olasa. Mening yurgan mashinangiz aka bu. O'zlarini minib yurgan mashinalari. Summasi qancha qo'yapsizlar aka? 7000 deyapsiz, shunday ekan. $7000 kam bor, hurmatli obunachilar. Tushunarlik, variant bank gaplashib ko'ramizmi aka? Variant. Qancha puli borga? Kelishamiz biz bilan. Agarlar avtomashinamizni variant berishlari mumkin ekan, telefon qilasizlar, rostmol oluvchilar bo'lsa, premierdan bir 3000-3500 puli borga berib yuborasizmi aka? Agarlar $3000 puli borga, xudo xolasa, avtomashina variant asosida musofirlar diqqatiga, ota-onangizning tug'ilgan kun bayramlarida qanday tabriklasam ekan deb o'ylab turibsizmi? Sizlarga noodatiy tarzda tabriklab kelish xizmatlarini taklif etamiz. Sizlarning nomingizdan borib qo'shiqlar, she'rlar, muzikalar
qolaversa, ajoyib bo'lgan sovg'alar bilan sizning nomingizni xursand qilib kelamiz. Ota-onangiz, yaqinlaringiz, o'g'il-qiz farzandlaringiz, barcha yaqinlaringizni biz orqali xursand qiling. Fursatni boy bermasdan mana shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing. Doim xizmatingizdamiz, qadrdonlar. Shoshilamiz. Berilar ekan, telefon qilinaveradi. Raqamlar aka? 93-li. 425. 425. Kredit. Kredit telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchang savdoz bersin aka. Bu ega siz bo'lsa ekan amaki buni. Assalomu alaykum. Qo'shib qo'ysak bo'ladimi buni? Yilni aytchi buni, Toshkent motor. 2014 hurmatli obunachilar, Toshkent motor. Xo'sh, paysi nechchi bunda? 1. 1-chi paysi aka. Mana. Abis turumuzları yok. Birinci payısı Toshkent motor 2014. Namaz var dedi yani kraskede? Sapaçoğlu petno var. Akeler Sapaçoğlu da petno su var. Bu tamanda mı? Orka tamanda. 150 mi yürüyen? 150 mi yürüyen? Gazi yani. Akeler gazlar yani sonra yakalışıp da prebegimiz 150 mi yürüyen? Orka tayinir ofke bor. Kayırdı göz maşin amak? Şahri Honda hafta maşin yaz hürmetli abunaşlar bana. Salon kısmı sizin içi kulları, ninoninları. Yok, lakin pulik taşlanıyor. Birinci payısı. Yaxshi konditsioner yo'q a? Yo'q, yo'q. Konditsioner akalar birinchi paysida bo'lmaydi. Mana. Tushunarli. Orqa tomondan ko'rinishlari. Mana yaxshi. Gaz balon surogodnus hali ko'p chunki yangi qo'ydingiz a? Yangi qo'yibdi akalar surogodnus hali ko'p 20-chi yilda qo'yishibdi. Narxi qancha deyapsan amak buni? 7000 kam bor. Akalar buni 7000 dollar kam bor deyapti. Xo'sh, sinov bo'lsa bugun so'ragandir amak? Qancha qilishdi? 6600 qilishgan ekan amakim sotmayapti. Variant bank gaplashamizmi yo'q? Bank qilib berishingiz mumkin. Akalar bank qilib berishi mumkin ekan, variant yo'q. Qancha puli borga chiqib qoladi endi qolgani? Bankda. 3.5-4.000 dollargacha puli borlarga. Qolgan puli bankdan qarz olib chiqib qo'yarganda kreditga. Tushunarli. Telefon nomerlari amaki bu? 91-li. 91-li. 600. 600. 54. 54. 62. 62. Mini bürgen maşinayız amaki bu? Akele bana. Mini bürgen maşinaları da olasa amakimden polini abzorda kıldık. Sağ olayız gelsin amaki. Doğum etmemiz egelerden sonra bu çi Toshkent eken. Çi Toshkent şahırın hafta maşinayız. Egesi kim eken bunu? Assalam. Hurmatli Zor Bozor 2 hamda Mahmudjon kanalının kadirli obunachilari. 7 yaşdan 70 yaşgacha. Agar da sizler pul toplab qo'yib, ishonchli firma, umra ziyoratini oilaviy yoki o'zingiz amalga oshirish uchun ishonchli firma qidiryapsizlarmi? Sizlarga do'stlar ishonchli firmani Axso Travel'ni taklif qilaman. O'zingizlardan qolar gap yo'q, bundan bir oycha oldin do'stlar o'zim shaxsan borib Axso Travel'ni ish jarayonini ko'rsatib, hammalarga cho'tki qilib ko'rsatdim. Agar sizlar ham arzon narxlarda ishonchli firma qidirayotgan bo'lsangiz, umra ziyoratini biz bilan birgalikda amalga oshiring. Axso Travel do'stlar siz uchun maxsus. Assalomu alaykum. Sizlarmi aka boshini? Xush bo'lsiz bularni YouTube ga buni. Ha, bemalol. Yilni necha aka boshlaymiz? 11 aka. 2011 hurmatli obunachilar. Mana. Salon qismi, sinichi qo'llari bor, polik bor. Linonim qilinmagan lekin 2011 paysi, birinchi paysi. Birinchi paysi akalar. Tushunarlik. Mana ko'rinishlar. Probeg qancha? 220. 220 ming akalar probegimiz bor. Mashina qayerdiki? Toshkent. Toshkent shahrining avtomashinasi. Hozirda Andijonda minib yuribsiz aka buni? Hozirda Andijonda minib yuribdi. Kraska so'radimi, so'ramadimi aka? Kraska ikkita petno bor. Qayerlarda? Oldi bilan orqa kapotni ichida. Akalar, oldi kapotni ichida hamda orqada kapotda. Orqa kapotni burchagidagi petnosi bor aka. Xo'sh, qani ol tomondan ko'rsatib qo'yich bitta avtomashinamizni akalar. Hozirgi ma'lumotlar ushbu avtomashinamizga olindi mana, ko'rinishlari, holatlari. Petnosi oldi kapotda mana mana shu yerda keldi, bilinyapti mana. Rixtopga. Shida bor ekan hamda orqa kapotni burchagida nimasi petnosi bor ekan. Orqasi tonirovka. Mana salon qismi. Toshkent shahrining avtomashinasi hozirda Andijonda akamiz minib yuribdi. Poliklari bor, sinichi qo'llari ham yaxshi holatda. Mana. Aka motorlari yaxshi, xudo xolasa buni. Akalar, motorlari yaxshi. Gazi bor a? Gazlari bor. Tushunarli akalar, gazlari bor. Pollarning holati yaxshi holatdami? O'ta tana holatda. Summasini qancha qo'ydingiz? Summasi 5800 dan ozgina o'tib beramiz. Akalar 5800 dollar shu kam bor deyilyapti. Variant bank. Naqd pulga. Akalar naqd pulga savdo qilamiz ekan. Variant banki yo'q, 5800 dollar kam bor. Bugun qilgani bo'ldimi? Bo'ldi. Qancha qilish so'ramasa aka? 53 yer ishdi. 5300 ga sotilmayapti. Xudo xolasa ustiga dumalagani oladi. Nomerlar aka? 541 90li. 6111. 541 6111 90 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchang savdoz bersin aka. Qaysi bir aka?
Hozir o'taman, sekin qator-qator surib ketaman. Aka, boraman oldingizga. Assalomu alaykum. Egasi yo'qmi amakilar buni? Egasi yo'q. Bunichi? Yil necha aka buni? 17. Akalar 2017 Toshkent motor gazorusunuvga qilingan. Abi so'rimizlar bor. Nimalari, konditsionerlari bor. Bars akkumulyatorlarni qo'yib qo'yishibdi. Stalnoy kraskamiz bormi yo'qmi aka bunda? Akalar 3 detalda kraskasi bor ekan. Qayerlarda? Oldi orqa? Akalar Kirillov hamda kelishiga sepilgan joyi bor. Ichiga o'tmagan edingiz aka? İçiga o'tmagan ekan hurmatli obunachilar. Mana mashina qayerda ekan ko'rasiz? Toshkent viloyatimi? Toshkent viloyati. Hozirda Andijonda yuribsizlar menib. Andijonda liboy dokument bitadi aka, uni kut, buni kutgan narsa bo'lmaydi. Xudo xolasa, mana tonirovka, shumkalari yo'q. Salon qismi, polik sina chexollar, polni ko'rinishi. Probeg qancha degan desak aka? Qancha? Aka, 78 ming probegimiz bor. Gaz ko'rdimi? Gaz bormi? Gazlarni aytib o'tdim akalar. Endi mashina bozorida yuzlab mashinalar ko'ramiz. Qaysi birini qayerda nimasi qolganini esda qolmaydi-da. Shuning uchun o'rtada ma'lumotlar qo'shimcha so'rab o'tib ketaman. Masalan, kraskasini oxirida so'rab qolish mumkin. Gazni mana hozir so'raganimdek so'rab qolish mumkin. Pastda zapaska balon ko'ryapman, kuluchlari bor. 65 talik temir metan gaz baloni. Yaxshi akalar. So'rab ko'rdim, seningcha ko'p bo'lsa kerak. Sandvich kamera turibdi. Desam, yo resubga qo'yilganmi? Toshkent viloyati avtomashinasi. Xo'sh, summasini qancha deyapmiz endi akalar buni? 76. Hurmatli obunachilar, 7600 dollar kami bor ekan. Variant bank kelishaveramizmi aka bunga? Akalar, bank kelishimiz mumkin ekan. Primerda qancha puli borga qolgani bank olib chiqadi aka buni? 4000 bo'lsa chiqadi. 4000 dollar puli borga qolgani bank akalar yordam puli chiqarilar oladi. Xo'sh, telefon nomerlar. 93. 93li. 119. 119. 11 13. 11 13. Telefon raqamlari qo'yildi akalar. Qiziquvchilar bo'lsa, amakim mashinasini so'yimga qildik. Sharchaga savdoingiz bo'lsa. Qanichi avtomat korobka egasi bormi, yo'qmi buni? Sizdan emasmi aka bu? Sizdanmi? Qo'shib qo'ysak bo'ladimi aka, ma'lumotlar YouTube'ga? Yil necha aka mashina? 14. Aka, xolay 2014 ekan. Avtomat korobka aka. Avtomat korobka hurmatli obunachilar. Mana kraska bormi yo'qmi aka bunda? Kraskasi toza. Kraskasi toza akalar. Mana balon holatlari. Görünüşleri Toshkent motor abestorumuz gaz sorufga qilgansiz, konditsioner hamma yo'g'i bor. To'g'rimi aka? Hamma yo'g'i ishlaydi joy-joyida. Tonirovka. Sibor tonirovkasi, salon qismida ko'rinishi, sina chexollari, poligi bor. Linoleum qilinmagan aka? Linoleum qilinmagan. Probeg qancha edi? 183. 183 ming probegimiz bor. Toshkent motor. Narxi qancha aka? 7800. Agar 7800 dollar tan narxi qo'yishibdi. Variant bank gaplashaveramizmi? Naqd pulga. Akalar naqd pulga ekan, shtiriga ekan. Nomerlar aka? 94li. 94li. 782. 782. 34-39. 34-39 telefon raqamlari akalar, qiziquvchilar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Savdoingiz bo'lsin, charchamang aka. Xo'sh, akalar, davom etamiz. Spaklardan, egalardan so'rab, ko'k tushirib qo'yamiz bir qator. Egasi yo'qmi akalar buni? Assalomu alaykum. Bu qo'shib qo'ysak bo'ladimi aka buni YouTube'ga? Yil necha aka mashinamizni? 14. Aka, xolay ko'k rangda, neobichni svet. Bozorda kamdan-kam uchratamiz. 3-chi payisi ekan. Endi ayting aka, ma'lumotlar gapirganda eshitmay qoldim. 260 ming yurgan aka. Kraskasi top toza aka. Xo'p, 4-chi paketning gazlari bor. Narxi 7.5 kam bor deyapti. 7500 dollar kam. Mashina go'zal holat. Yaxshi holatda. 3-chi payisi Toshkent motori aka. Toshkent motor hurmatli obunachilar. Aka, abezlari, konditsioner hamma yo'qlari bor, xudo xolasa. Hamma yo'qlar bor akalar. Ishchi holatda. Mana optimum balonlar qo'yib qo'yishgan. Ko'rinishlari, tonirovkasi bor. Aka, mashina qayerdiki o'zi? Toshkentdik. Andijonda bitadi. Xudo xolasa, aka, Andijonda bitadi. Aka, uni kut, buni kut degan narsa bo'lmaydi, xudo xolasa. Aka, notarius hamish bitiriladi, uni kut, buni kut degan narsa bo'lmaydi aka. Mana salon qismi. Chexollar yo'q, zavod tushgan holatda. Yaxshi. Tonirovkasi bor ekan orqaga. Mana ko'rinishlari. Gazini eng qizig'i bor degandimi buni? Gazlari bor. 65 tali ekanlar. Mana ko'rinishi. Pastda kuluchlari bor ekan, zapaska balonlarigacha bor. Tushunali. Aka, gazga surov ko'rdingiz ko'pmi hali, xudo xolasa? Hali surov ko'rdingiz ko'p. Variant bank gaplashaveramizmi? Bank emas, variant o'zi gaplashamiz. Qancha puli borga chiqadi aka? 3-4 oyga beramiz xolos variant. 3-4 oyga. Nasiya deydi-yu. Ajdani. Variant emas, ajdani. Akalar ajdani ekan.
Xo'sh, shunda yetmay qolgan bir 30-40% pul yetmay qolsa berasizlar ekanda, ha? Ha, dolasa. Dolasa agar pul ozlar bo'lsa telefon qilinaveradi akamiz behijob aka 3-4 yoki ajnali hisobda kutib beraman deyilyapti. Mana uyda pul ozlar, qo'yi bor, moli bor, yeri borlar sotib pulni qilib beraman deganlar, aka sizlar uchun mana varianti topib qo'ydim. Raqamlar aka. Telefon nomerlar. Hop, aka 90 birlik. 91 lik. 492. 492. 1220. 1220. Bugun qilishgani bo'ldimi sizlar bo'lmasa? Hop. Bugün yok, bulmadı. Real ne alıcı bulmadı? Evet, real ne alıcı bulmadı. Bugünce, hazırça real ne alıcılar yok. Aşağı adam sizi öp borçlu mümkün değil ki. Kim yok olur aslında. Bu yap sizden mas mı Kareski? Elini edecek bunu. 2011. Hakele Kareski metodu 2011. Nemeler var ki bunu kapatı astık hani? Gazı var ki? Gazları var. Metan var baba ki bu? Metanı var. Hakele metan gazı üstüne ülke kılış yine ken. Görünüşler. Paysa ne için? İkinci badisa, kondisionerlari bor, uni nimalari, pechkalari hamma yo'q ishlaydi. Pulti bormi aka buni? Ha, aka pultlarigacha bor aka. Kraskasi qanaqa aka buni? Aka bitta kirilo bilan, bitta petnos bor. Aka bitta kiriloda petnos bor, ha? Bitta kirilodagi ikkita petnos bor. Kraskasi bor mana. Kiriloda kraskasi bor. Bonda petnos bor, bir qarish. Haringda bir qarish, orqa kirilo. Tushunaman, aka bir qarish orqa kirilo. Bunda petnosi, ikkigin bir qarichi, bunda kirilosa kraskasi bor ekan. Yaxshi, aka bu qayerdagi mashina? Bu ham Toshkentda boshlanib takmir tushyapti. Bu ham Toshkentdagi ekanlar, dokumenti Andijonda bitadi. Summasini qancha qo'yapsiz aka buni? Bu aka 6.5 kam bor deyapti. Akalar buni 6500 dollar kam bor deyishyapti ekan. Aka buni qilgandir bugun bir oluvchi bo'lgandir bunga. Ha, berishdi. Qancha qilishdi? 58 berishdi. Akalar bunisiga 5800 dollar qilishgan ekan, sotilmayapti. Bunga ham ashi gap-a? Qo'shib to'g'risi beramiz. Bu ham ajdaniyasi. Ajdaniyasi bor 3 turga. Akalar? Yo'q, buniki ajdaniyasi yo'q ekan. Ajdaniyasi yo'q, naqdkan faqat. Bu naqdga, siz o'tkazib berishingiz kerak. Akalar bunisiga ajdaniyasi yo'q ekan, faqat naqd pulga ekan bunisi. Yaxshi. Arzon qilib beraman. Naqdda puli borlar chitiriga arzon qilib beradi. Akalar chiqqan pul kimda bo'lsa ham arzon qilib beraman deyapti. Nomer qaytarib qo'yasizmi aka, nomer? 93-li bu. 93-li. 429. 429. 9977. 9977 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Savdo o'zbekmi, charchamay aka. So'raymiz egalaridan. Aka mana, va nihoyat aytdim kelaman deganmi? 18. 2018 aka, Toshkent motor. Payisi. Benzin. Benzin yuradi. Ikkinchi payisi. Abezlari bormi? Mana aka, abezlari. Mana, zavodskiy holatda. Abez konditsioner, chotki holatda Toshkent motor. Delco akkumulyatorlari bu tomon ko'rinishlari mana. Yaxshi. IT ma'lumotlar, kraska. Toza. Kraskasi toza. 35 ming yaqinlashib qoldi yurgani. E, ozu-a? Gaz qo'yilmagan. Akalar gaz ko'rmagan. 35 mingga yaqin probegi bor ekan. Mana. Yongan holatdan qo'ysin. Poliga, poliga signatura xollari bor ekan mana ko'rinishlari. Yaxshi. Shumkasi, akalar shumkasi bor ekan, ey qiziq avtomashinamiz. Hozir ko'rsatib qo'yaman aka probegini ham. Akalar mana 18. Shunkasi bor ekan. Mana 35 ming akalar probegimiz bor. Tushunarli, hurmatli obunachi. Aka kraskasi qanaqa deydingiz? Toza. Akalar kraskasi toza. Mana. Kerakmi? Tozalardan so'raganlar bormi akalar mana? Gaz ko'rmagan avtomashinamiz. Mana balonlar bor zapaska, kuluchlarimiz ham joy-joyida. Tolqonotlari ham yaxshi. Xo'sh, aka summasini endi ayting obunachilar uchun. 8800 deyapman. Aka xonlar 8800 dollar tan narx qo'yishibdi. Mana. Tozalardan so'raganlarga probegozlardan. Ana o'sha aka variant bank gaplashamizmi bunga? Bankni beraman. Bank qancha aytishini bilmayman. Qancha pul berishini bilmaysiz. Akalar bank qilib berish mumkin ekan, variantga savdo yo'q. Aka buni sotilishi qanaqa? Tochka finishi bormi? 8200 bermadim hozir. 8200 ga bermadingiz. Qo'shganiga berasiz. Hurmatli obunachilar, 8 ni pastrog'ida so'ramaysizlar ekan, akamiz o'zi aytayapti. 8200 dollarga bermadim uga deyilyapti. Xudo xolosa qo'shgani oladi. 15 ham bor, toza buni ham kraskasi. 15 ham bor. Nechi paysi nechi unda? 2 mashina qilib. Shu bilan bir xil, xudo xolosa ikkinchi paysi kraskasi toza unda ham. Yurgani ko'proq. Yurgani qancha uni? 204. 204 ming akalar yurgani ham bor ekan bu akamizda. Uni narxi qancha? Uni 7.5 ming dollar. Uni esa 7.5 ming dollarga berish oradi. Nomerni aytib qo'ying aka. 97-lik. 582. 582. 87. 00. 00 telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Charchamay aka, savdolaringiz bersin. Hali ma'lumotni oldim-a, xudo xolasa. Obularcha telefon qilishursiz. Bunga ham nariga 1500 ga ham, ha? Akalar, ana ikkita mashina qo'shdik. So'raymiz egalarini. Egasi yo'qmi-kan buni akalar? Egasi. Narxi bilan yilni bilmaysizmi buni? Ma'lumot yo'q.
O Suriyemiz. Assalomu alaykum. Qo'shib qo'ysak bo'ladimi aka buni stalnoy YouTube'ga. Yeri bilan narxini bilib ketsam aka. Borada 6300. Narx yilichi. Agar 2012 yilda ishlab chiqqan Spark'larda 6300 dollar kam bor deyilyapti. Yaxshi, charchamaysiz, savol bersin aka. Suriyemiz egalaridan ko'kyapsizlardan emasmi? Bu chaki. Qo'shib qo'ysak bo'ladimi buni? Yeri bilan narxini aytib qo'ying, nomer qo'ymaysiz ha? Akalar 15 toza ekan. Narxi qancha bo'lyapti? Akalar 15 tozani 8000 dollardan kam bor deyilyapti. Mana. Gazlari ham bor ekan. Telefon nomerini qo'ymasa ham narx navoda akalar bilib qo'yasizlar, obunachilar sizlar uchun harakatdaman. Charchimayki, savol bersin. Stalnoy degas yo'miga akalar? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz bular aka buni YouTube'ga. Yil nechaga boshlar? 2016 akalar, Stalnoy. Mana kraskasi bormi yo'q? Kraskasi mashina kirli odi ustida bor aka, ichi bo'shamagan. Ichiga o'tmagan aka, kraska mashina kirli odi ustida bor aka. Toshkent motor, ABS to'rimiz, konditsioner, mana akkumulyator holatlari, ko'rinishlari hamda bu yerda podramikalarni ko'rsatib o'tamiz. O'sha gazlarni ham shunaqa qilib qo'yishgan aka. Yaxshi aka, holati zo'r bo'lsa olasa? 100 ming. Aka, 100 ming yurgan metan gazlarni shunaqa qilib qo'yishgan. Holati, motori holati yaxshi. Shunga aka yashinglar. Aka xonlar tom polli tomigacha endi shunday? Yo, tomi bo'lmagan. Tomidan tashqari akalar polli avtomashinalarni shunga qilingan ekan. O'zi ham shungani ham bosishgan ekan, eshik ochilishi ham bir ham og'ir. Salon qismi. Mana sina chixollari bor, polli bor, linoli bilan qilib qo'yishgan ekan. Probegimiz 100 qancha dedingiz? 100 ming probegimiz bor. Mana. Ko'rinishlari. Yaxshi. Aka mashina qayerdiki? Agar Andijon shahri avtomashinasi o'zlari nomlarida balo holatlari. Orqada nimalar bor aka, ochsam bilan? Ochaveraymi? Yo, bu ham bir misol bomba deng aka, shaffof metan gaz balonlar. Ammo bu yer shaffof metallar rasha qo'qitdimi? Zapravkalarda. Endi peshada borni ko'ramiz-da. Alloh nima yozgan bo'lsa shuni ko'ramiz. Zapaska balon bor. Mana pollari yaxshi, kuruchlari ham yaxshi holatda. O'zidan kelib, o'zidan kelsin, xudo xolasa yo'limiz yorug' bo'lsin deydi-ku. Xo'sh. Summasini aytinglar endi aka. Nima o'tiramiz aka? Akalar 8000 dollar kami bor. Sira bo'lsa qo'lni qisgani bo'ldim bugun. 72 bermadi aka. 7300 akada sotilmadi. Variant bank gaplashaveramizmi? Gaplash. Variant emas, bankga bera olamiz aka. Bank qancha puli borki bir yordam pul chiqadi aka? 4000 puli borki chiqa bera olamiz aka. Primer 4000 puli borki qolgan qismi chiqadi-da. Chiqadi, o'zining nomiga bo'lib chiqadi aka. Akalar mana voy, 4000 dollar puli borki xudo xolasa qolgani bank asosida bankdan pul olib qolganini to'liq o'qisanglar bo'lar ekan. 4000 dollar puli borki xullas mana Spark. O qani mashinasi maki o'zi? O'zimiz olamiz aka. O'zlarining nomlarida. Mana nomerlar aka. 90li. 90li. 209. 209. 2989. 2999 telefon raqamlariga telefon qilinadi. Savdo bizga charchamay aka. Nom etamiz egalarida. Egasi yo'mikan buni. Assalomu alaykum. Charchamaysizlar aka. Bir ma'lumotlar qo'shib bersak bo'lamiz YouTube'ga. Yil nechaga mashinamiz? Akalar 2012 dan so'raganlar bormidi? Tembol avtomat korobka. Kraskasi qanaqa? Oldi yopiqmidi? Bitta ochib berasizmi? Ko'rsatib ko'rib qo'yaylik. Mana balon holatlari. Ya bismillah. Koreyski motor, gaz usulovka qilishgan. ABS to'rimizlari yo'q. Akkumulyator holatlari. Eng qizig'i yaxshi. Pozitsiya o'chdingiz 2000? 4. Hayolli qarang, avtomat korobka deb turibman akalar. 4-chi pozitsiya. Mana shu videoda boshda aytib o'tdim, adashib ketamiz akalar, chunki bozorda 100 dan ortiq mashinalarni ko'rib, videolarni olamiz. Linoning polik bor, sina chixollari bor, ko'rinishi. Probegimiz qancha bor aka? Akalar 390 ming probegimiz bor. Yaxshi. Qayerdik o'z mashina? Andijon shahrining avtomashinasi. Mana ko'rinishlari. Metan gaz balonlari ham bor. Tushmadim. Akalar generallikda yurib degan hozir akamiz. Narxi qancha qildingiz? 6600 deyapsiz tushib. Akalar 6600 dollar kam bor ekan. Variant bank degan narsa bormi yo'q sizda? Bank. Bankga berishimga. Qancha puli borga chiqadi endi bu? 4 puli borga chiqar ekan-da qolgani? 3-4. Akalar 3000 4000 dollar puli borga qolgani bankdan yordam puli chiqar ekan. Xullas kreditda, avtokreditda, avtokreditga pul chiqarib berishadi. Tushunarli, hurmatli obunachilar, mana nomer aytib berasizmi aka bunga? 93. 93li. 499 7747 telefon raqamlariga akalar telefon qilinaveradi. Mana telefon qilasizlar, bankdan ham xudo xolasa pul olishga nima qilib qo'yaman deyilyapti, yordam beraman deyilyapti. Telefon qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar, vatandoshlar, mana shu yerda videoni yakunlayapman. Qizil 2011 ekan,
Probege 278 bin ekan narxini yozmayapti. Sizdan emasmidaki? Sizdanmi? Agar egasi bor ekan, qo'shib qo'yamiz shuni ham bir qador. Qizil kiragili? Toza. 11 toza 278 mingga 2 yevro mexanika. Dosa 6000 kami bor. 3000 puli borga 1 yilga 7000ga beraman men narsaga. Ye, aka, voy, voy, akalar, bu akamiz nimalar tashayapti, voy. 3000 dollar puli borga 1 yilga berib yuboraman deyaptimi? 7000 dollar qilib. Olasan, oxini ham ketdi. Tushunali akalar, mana bitta ko'rsatib qo'y ichini, akalar. Mana o'zlariga ham o'qitib qo'ying. Mana akalar 2011, mana o'qolasizlar 278 ming yurgan-a? 278 ming yurgan, payse 2 euro, kraskasi toza ekan akalar. Mexanika, metallari bor, benzinga ham, metanga ham yuraveradi. Xo'sh, naqdiga qancha beraman deydingiz buni? Naqdiga? 6000 kami bor. Akalar o'zi 6000 dollar kami bor ekan. 1 yilga 7000 ga beraman. 1 yilga 3000 dollar boshlanishi, qolgan oy-moy to'lashga 7000 dollarga akalar 1 yilga berib yuboraman deyilyapti. Mana. Oqini ham berib yuboraman. Koreyski motor, gazlari bor. Aka konditsioner bor-a? Konditsionerlari bor, lekin ABS tormozlari yo'q ekan. Tushunali, lekin banki yo'q. Mana. Lekin banki yo'q ekan, faqat variant o'zaro kelishuv. Endi 10 kundan keyin. Tushunali. Yangi yilga deyapti bu akamiz ham. Yangi yildan keyin. Mana. Balon holatlari, tonirovkasi bor. Aka, mashina qayerdiki o'zi? Shahar. Andijon shahrining avtomashinasi. Mana. Sinda chixullari bor, polklinoning bor. Yaxshi, videoni yakunlab qo'ymaganman. Akalar, qaranglar. 3000 dollar puli bor. Qiziqarli, qiziqarli sifatlar qolib ketishga sal qopti. Sal qolishga oz qopti. Yo'q, qara bir suv. Bunga ham 3000 bersa beraman. Buni ham 3000 dollar puli bor. Aka, xolalar. Mana. 2010 ekan, ikkita petnosi bor. Paysa necha ekan? 2-chi paysa. Aka, ola 2-chi paysa. ABS tormozlari bor. ABS konditsionerlari bor aka, 2-chi paysa. 7000 ga beraman. Buni ham 7000 dollar 1 yilga. Aka, ola 3000 dollarga mana sizlarga topib qo'ydim. Hurmatli obunachilar. Xo'sh, mana Andijon shahrining avtomashinalari, hurmatli obunachilar, 3000 dollar, 3000 dollar. 3000 dollardan berasiz aka, ola 1 yilgacha variant asosida qilib beraman deyilyapti. Buni naqdiga qancha? Ikkalasi ham 6000 ga boshlanadi. Bir xil, ikkalasi ham, ikkalasi ham akalar. Naqdiga 6000, variant qilaman sizlar 1 yilgacha 7000 bilan tushadi, 1 yilga 3000 dollar bilan. Yaxshi aka, telefon nomerini aytib beramizmi bularga? 91 483 3383. Ismingiz nima edi aka? Aka, ular Sarvar akada, mana ikkitasini qo'ydik, telefon nomerlarini aytdik. Vodiy telefon qilishaversin, akalar, Vest Vodiy telefon qilinaveradi. Charchamang aka, savoz bersin. Hurmatli obunachilar, Zo'r bozor 2 kanalini bratlari, akalari, mana shu yerda videoni yakunlayapman. Andijon viloyatida bo'ldi aka, ular avtomashina bozorida sifatlardan, pol egalaridan so'radik. Akalar, videomiz yoqqan bo'lsa, siz like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar, kommentariyaga motivatsiya bo'lish uchun akalar yaxshi gap so'zlarni yozib tursanglar. Qaysi viloyatda mashina bozori bo'lsa aka, ular mashina bozoriga borib, xudo xolasa harakat qilaman aka, ular 3000 dollardan bu bozor topgan bo'lsa ham, keyin bozor aka, ular 2000 dollardan. Yana qidiraman aka, 1000 dollardan aka, sifatlarni qidirib e'tiborlarga namoyish etaman. Akalar ko'rganda ko'rishguncha xayrlashaman, lekin uzoqlashmay aka, hali oldinda mashina ko'p. Hozir borib Matiz olaman, keyin Nexia Classic ko'plarni ham olaman. Akalar, lekin harakat qilyapman sizlarga yoqadigan video qilishga. Qo'limdan kelgancha aka, ular bor kuchim bilan harakat qilyapman. Ismim Muhammad Ali aka, ular Zo'r bozor kanali adminiman. Ratlar sog' bo'lasizlar, ko'rganda ko'rishguncha.